Salom do'stlar, sizlar bilan men bugungi videoligimizda Minecraft qirini o'rganamiz. Sizlarga har doimgidek asadbek bo'lmoqda. Bugungi videoroligimizda qani ketdi. Likelar bizga bosish ishdan chiqmasin. Hamma bilgandek, nega kirib, adminga kiramiz. Va mana oldi. Oladi. Infet bilan oladi. O'zi bunday oladi, infetda turadi, pastda klivalar turadi. Oladini bosib turib, keyin mana tarzga klivalni anaqa qilmaymiz. Nima bo'ladi? Klivala turaversin. Bosamiz. Kiradi. Oddiy joy ko'rganlarga hamma ko'rib o'tirsin. Bu nima deyapti bular? Bilganlar bormi? Yo yo'qmi? Bor deysizlar, lekin o'ta xatolik. U yog'iga o'tib bo'lmaydi. Afsuski tagidan ham tepadan ham. Bu yoq shunaqa joyki, lekin o'tib bo'lmaydi. Hamma joyi xuddi shunaqa to'rt burchak. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Tan-taran. Lekin bu yer ham ajoyib joylar. Bu yerda uylar qursangiz bo'ladi, mazza. G'aroyib, g'aroyib. Ko'ribsizlar-a? Bulutlar, bulutlar yaqin bo'ladi. To'rt burchak ko'rasizlar, to'rt burchak. Oson. Bilib olgan bo'lsanglar yaxshi. Endi buni chip tashlaymiz. Yana yana admin. Endi tagdagi falni bosamiz, fal. Fal ko'ribsizlar mana. Suriyada o'tirib, falga o'tirib bo'lsa bo'lmaydi. Falni bosib turib, keyin boshladik. Ha do'stlar, ko'rib turganlaringizdek bu yerda faqatgina tekis yer. Umuman bir bitta xom bunaqa chiqib bo'lmaydi. Hamma joy tekis. Buni o'zim qo'yib qo'ydim. Do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek bu yerga oddiy uylardan masalan qurishdi, masalan oddiy kirib turib jonli holatdami, jonsiz holatdami tekis yer, tekis yer mana maydon. Shu yerda biz otxona, potxona, hamma xona narsa qursak bo'ladi. Ferma, ferma. Qizig'i yo'q, qizig'i yo'q deydi-yu. Endi chiqamiz. Buni ham o'chirib tashlaymiz. Keyingi navbat survivalga o'tkazib, falni qo'shib bo'lmaydi. Ketdi. Jonli holatda qilamiz. Xuddi hozir ko'rib turganlaringizdekina jonli holatda qilamiz. Mana hozir bir no. Xuddi shunaqa jonli holatda borish hozir sizlarga menimcha yoqmaydi. Yo do'stlar, men nimani ko'rib qoldim? Donlarni olib tog'lar bilan yuruvdim. Arqamdan yuribdi ekan. Biz bularga hozir dondan anaqa beramiz. Qarab turinglar. Fetch. Mana, sezib chiqyapti o'xshaydi. I ana. Voy. Nima? Nima? Nima qildi hozir bular? Yana beramiz unda. Beraymi? Beraymi? Ha, bo'ldi, qoli tug'ishib ko'rsatdilar. Cho'chqa aka, cho'chqa senga ham beraman. Cho'chqaga olma beramiz. Olma topish kerak. Ha, mayli. Hozir biza bularga endi berib bo'lmayapti-yu. Bolasini o'ldiraymi? Men vahshiyman-da. Vahshiy aka. Aka. Lo'lla. Endi bularga yana bitta berib ko'ramiz. Voy. Men vahshiyman mayli. Ana, ketdi. Paq paq paq. Paq paq paq. Do'stlar, biz yo'limizda davom etyapmiz. Ah, do'stlar, chiqamiz. Hozir sizlarga zo'r yo'lni o'rgataman. Bunga o'tib, bosamiz. Kiramiz, xuddi hozir shu joyda paydo bo'lamiz. Uchib o'tib olamiz. Hali uzoq ekan yo'limiz, o'ta ham. Nima? Nima? Voy, afsus, jonli holatda o'ynab bo'lmas ekan-ku. Ha, mayli, afsuslanmaymiz. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa, like bilan подписаться tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Endi hozir mana plyusni bosamiz mana. Xuddi joyda plyus bosib, bu yerga o'zingiz shaxsiy narsa ochib, mana Asadbek deb yozamiz. Tayga masalan Gmail 88 9 41 dollar olamiz da. Bosamiz. Endi chiqib turib, internet yoqsanglar, internet yoqsanglar chiqib qoladi. Hozir menda internet yo'q, shuning uchun internet yo'q chiqarib qo'ysanglar bo'ladi. Ha, shunday do'stlar, sizlar bilan Asadbek bo'ldi. Bugun videomizda ko'rishguncha deb qolaman.